qildirish qiyin bo'ldi. Sahnada ikkala o'ynagani ma'qul keladi. Men o'zim o'sha Aliga iltimos qildim. Yo'q, bir og'iz rad etmadi. Klippa ana shirasi ketib qoladi, mazasi ketib qoladi. Va'da bergandim, kinoda o'ynamayman deb. Ali Otajonov bilan men o'zim nima dedi, bu narsada men bu narsaga e'tibor bermadim, chunki bizani prodyuser bo'lgan Sayyod Sardor Komilov bilan ishlagan paytimizda menimcha bundan keyin klipda o'ynamasam kerak. O'ylab qo'ygan narsalarni beraman. To'g'risi anaqsa menga shu savol yoqmaydi o'zi. Chunki nima deydi? Hozir gapimni topolmayapman. Kinodan ham ko'ra mana shu klip yaxshiroq. Tushunarli. Ketma-ket yangilik berurishan, men o'zimga to'g'risi nima deydi, o'zimga yoqmaydi. Bu yil yana boshqa kliplar suratga olish niyat bormi? Endi sabr, konsertimizdan keyin fikr bildiriladi-yu. Mani yuragimdan joy oldi. Oramizda shunaqa his tuyg'u bor. Nima deydi, bundan keyin tilga nima desam ekan? Kal bo'lishmi, sochni olib tashlashni aytyapsiz? Ha, o'shani aytaman. Va bundan keyin va'da bermayman, chunki bu heroylarimiz o'sha bundan oldin yillar oldin aytgandim, yaxshi qo'shiq olsangiz yo'lga qaraganda havo juda ham sovuq. Juda ham sovuq, lekin shunaqa sovuqga qaramasdan shijoatli yosh ijodkorlar bu yerda hammasi yig'ilgan, shuning uchun sovuqni unaqa his qilmayapmiz. Bu qo'shiq bilan tanishib chiqdingiz mana. Chiqdim, eshitdim, juda ham chiroyli qo'shiq, juda ham dardli, insonlarning yuragigacha yetib boradigan qo'shiq ekan. Juda ham yoqdi qo'shiq. Xonanda Bahrom nazar bilan birinchi marta? Birinchi marta ishlashim. Ha, birinchi marta ishlashim. Ko'plab aktrisalar yoki aktyorlar umuman xonandaning ijodi bilan tanish bo'lmasligi mumkin, lekin qaysidir qo'shiq yoqib qolib, ijodiy hamkorlik qilishga rozilik berishi mumkin. Sizda qanaqa bo'ldi? Bahrom nazar avvaldan tanib, bilib, tinglab yurarmidingiz yoki aynan qaysidir bir qo'shiqlari sizga tanish bo'lib, vahijron bilan mana hozir ijodiy hamkorlik qilyapsizlarmi? Men Bahrom Nazarovni endi eshitganman qo'shiqlarini televizorda masalan ko'rib, eshitib bilib kelamiz, o'zlarini bilib taniyman. Lekin inson sifatida mana bunaqa yaqin hali tanishmagandik, birga ishlamagandik. Mana bugun birinchi ishlashimiz bu safar. Qo'shiqlari mana shu qo'shiqlari aynan hijron qo'shiqlari mani yuragimdan joy oldi. Menimcha Bahrom Nazarov deganda menimcha hijron qo'shiqlari bilan men nima deydi, bundan keyin tilga nima desam ekan, esimda qoladi. Esimda yodimga keladilar. Lekin o'zlarining ijodlarini bilardim. Nu tanishmasdik. Bilamiz, film syomkasiga, suratga olishiga kerak bo'lsa oylab vaqt ketadi. Hozir Egizak oshiqlar deb nomlangan jangari kinokomediyani premyerasi bo'lib o'tdi. U yerda bosh rollardan birini ijro qilgansiz, lekin premyeraga ham bormaganingizga qaraganda hijron siz yuragingizdan juda ham bir qattiq o'rin oldi. Ishga haqiqatan butun bor vujudingiz bilan sho'ng'ib ketganingiz ko'rinadi. Sizningcha bu hozir arziydimi shunga? Bu sizga aytsam, to'g'risini aytaman, bu kichik nima deydi, kortometrajka nima deydi, qisqa metrajli film desak ham bo'ladi. To'liq metrajli filmlardan ko'ra mana shu qisqa metrajli film men uchun nima deydi, hozir gapimni topolmayapman. Qadrliroq aytmoqchiman. Kerak bo'lsa ana shu to'liq metrajli filmni ham bosib ketadigan darajadagi syujet. Chunki juda ham syujetga boy klip bo'lyapti. Shuning uchun men o'ylayman, kinodan ham ko'ra mana shu klip yaxshiroq. Tushunarli. Bevosita xabarimiz bor. Endi film mana shu klip g'oyasini oxirigacha aytmagan edik. Sababi oxirida shunaqa bir, hozir hech kimga ma'lum qilmayman, shunaqa bir joyi borki, o'sha joyini siz agar o'shani aytadigan bo'lsak rozilik bermasligingiz mumkin deb men o'zim ham aytmagan edim. Qanaqa rozilik berdingiz aynan o'sha kadrga, o'sha epizodga? U epizodga rostdan ham bo'lganda, rostdan ham endi hozir sir ochilib qoladi-yu. O'zi qanaqa, hozir baribir kelib ko'rishadi, o'sha kelib bilan bir vaqtda chiqadi bu intervyumiz ham. Sizda baribir menimcha bu bunaqa holat bo'lmaydi. Kal bo'lishmi, sochni olib tashlashni aytyapsiz? Ha, o'shani aytaman.
Bilmadim, men uchun ham surpriz bo'ldi bugun birinchi marta eshitishim. Lekin qiziq, menga yoqadi, chunki men bir intervyuimda aytganman, agar sizga yoqsa, o'sha kal bo'lish kerak bo'lsa, rozi bo'lasizmi deb savol bergan qaysidir jurnalist. Men savol berganman. A, o'zingiz bo'lsangiz kerak, ha. Ha deganman, agar rostdan ham yoqsa, o'sha arzisa, ana shu narsa, men rozi bo'laman deganman. Mana rozi bo'ldim. Va niyatingizga tez orada niyatimga yetdim. O'shani men ham xayolimga kirib qolgan ekan, o'sha gap. Jamila G'ofurovaga bir nimadir savol berganimda u aytdiki, men kal bo'lishga ham roziman. Savolimni unaqa aynan unaqa savol bermaganman, lekin men kerak bo'lsa kal bo'lib o'ynashga roziman. O'sha g'oyadan kelib chiqib, haqiqatdan shu arzisa soch montajlayman degan edi. Keyin o'sha savolni Navorotiga qilib bergan edim. Jamila G'ofurova shunaqa degan edi. Sizda ham shu qanaqadir bir qurbonlikka keladimi deganda, ha degandingiz. Keyin endi men Ali bilan nima qilib bundoq taqqoslab ko'rib, sizni tushishingizni bilib va o'sha gaplaringizni esimga kelib, g'oyani aytmagan edim oxirigacha, to'g'risi. Mabodo undan ko'p bilasiz-ku, endi aktrisalar bundoq bo'lishi mumkin, bundoq bo'lishi mumkin deb o'zini nima deydi, rozilik bermasligi mumkin. Lekin mana rozi bo'lganingizga qaraganda yuragingiz urgan shu g'oyaga. Endi aktrisa bo'lgandan keyin ma'lumim bitta qolipda ketish o'zi ham bo'lmaydi. Har xil izlanishlar bo'lish kerak, har xil yangiliklar, har xil stil, har xil imij bo'lish kerak. Bo'lmasa zerikarli bo'lib qoladi. Mani o'ylashim bo'yicha. Tushunarli. Klip rejissori bilan ham ilk marotaba ishlayapsiz. Qanaqa darajada saviyali rejissorim, o'rta miyonami yoki juda pastmi? Yo'q, yaxshi rejissyorlar juda ham yosh bo'lganliklari uchun juda ham ana shijoatli, nima deydi, tirishqoq. Sizga beradigan topshiriqni aniq aytayaptilar yoki o'zlari ham nima olayotganini bilmayapti? Yo'q, yaxshi, tushunib bir-birimizni tushunib ishlayapmiz. Yaxshi chiqsa kerak, xudo xohlasa. Mana o'zlari ham kelib qoldilar. Demak, rahmat kattakon, omad yor bo'lsin. Xudo xohlasa, juda ham bir aytganingizdek, qisqa metrajli film darajasidagi klipni olamiz. Rahmat. Ijodiy muvaffaqiyat. Rahmat. Rahmat. Navbatdagi o'zi juda ham kliplar borasida yilda bir marta yoki ikki marta kelib suratga oldirasiz. Shu borasida aynan nima uchun kliplar kam suratga oldirasiz? Ijodingizda misol uchun yilda yo'q deganda 10 ta yangi qo'shiq bo'ladi. Lekin video klip borasida yo bitta yoki ikkita. Endi men endi hammani o'zini ishlash, nima deydi, anaqasi bor-ku. O'zim bitta shu bitta qo'shiqni olib, nima deydi? Shu oxirigacha nima deydi? Shu o'sha klip ketidan klip har masalan 2 oyda 3 oyda ketma-ket yangilik berurishan, men o'zimga to'g'risidan nima deydi, o'zimga yoqmaydi o'shani, shu bitta qo'shig'ini o'sha har yilda aytgan konsert dasturimda qaysi qo'shiqqa ko'proq masalan muxlislar tomonidan ba'bir konsertidan keyin fikr bildiriladi-yu, qaysi o'sha qo'shiqqa ko'p yaxshi iliq fikr bildirilsa, o'sha qo'shiqni olaman-da, o'sha repertuar ichidan o'shanga klip olib, o'sha yil davomida o'shani nima deydi, taqdim qilaman. Shu bitta yo ikkita qo'shiq nima deydi, xalqqa taqdim qilaman, lekin shunaqa 2 oy 3 oyda yana shu tez-tez klip olib nima deydi, narsa menga ma'qul kelmaydi. Tushunarli. Ijodiy jarayoningizdan xabarimiz bor. Bevosita har bitta qo'shig'i o'zingiz bastakorlik qilasiz, o'z g'oya muallif o'zingiz bo'lasiz. Kliplarda qanaqa bo'ladi? Klip g'oya. Kliplarda endi kliplarda ham g'oyalarini men o'zim bermayman. Masalan, Sunnat Namozov. Buni har doimgi hamkorimiz, ukamiz kirgan shu klipmeker, o'sha ssenariysti asosan o'shalar yozadi. Men o'zim bitta ikkita detallarni o'zim berishim mumkin, o'sha o'zim o'ylab qo'ygan narsalarni beraman. O'shularni shu ssenariy ichiga nima deydi, svyazkaga qo'yaman. Aktyor, aktrisalar tanlovi bilan kim shug'ullanadi? Klipda shu aktrisa aktyorlarni o'zimiz shu ijodiy jamoamiz bilan kelishib, o'sha ssenariyni o'qib, u yerda ko'p istirobli, qayg'uli o'sha sahnalar bo'lgani uchun o'shalarni o'sha aktyorlik mahorati kuchli bo'lgan, o'sha xalqimiz tanigan, elimiz suygan aktyorlarni jalb qildik klipga. O'sha sahnalarni ular chiqarib bera olishiga o'sha ko'zimiz yetgani uchun, o'sha ularni kinolarini ko'rib, ularni o'ynagan rollarini ko'rib, men o'zim o'sha klipga taklif qilingan aktyorlarni o'zim o'sha ijodiy jamoa bilan kelishib, shularni tanlab oldik, chaqirdik. Shular hozir klipda rol ijro etishyapti. O'ylaymizki, xalqimizga ma'qul keladi. Xudo xohlasa. Ali Otajonov aktyor bo'lishi bilan bir qatorda xonanda ham.
Yani xonanda bilan xonandaning o'rtasida raqobat bo'ladi, reyting masalasi bo'ladi. Shuning uchun ular taklif qilish baribir siz bu klipga anchagina pul sarflab telekanallarda aylantirasiz, internet tarmoqlarida aylanadi. Qanaqadir bir raqobatdan cho'chimadingizmi? Yo'q, u Ali Otajonov bilan men o'zim qalin aka-ukaman o'zi. Birinchi navbatda u san'atkorlikni bir kasbni bir chetga surib turgan taqdirda qo'yadigan bo'lsak, biz avvalo aka-ukamiz. Nima deydi deyarli har kuni ko'rishamiz, nima deydi? Shu yaqin o'rtoqlar aka-ukamiz. Keyin nima deydi? Bu narsada men bu narsaga e'tibor bermadim, chunki Ali Otajonov o'sha xalqimiz sevimli qo'shchisi bo'lgan bilan birgalikda ham sevimli aktyor o'shaning uchun. Bular o'sha naparniki bilan o'sha yonidagi qiz bilan ikkalovi omadli kino chiqargan. Bular o'sha xalqimni juda yaxshi qabul qilgan. O'shaning uchun bularni ikkalovini ko'rdik bu sahnada ikkalovi o'ynagani ma'qul keladi. Men o'zim o'sha Aliga iltimos qildim, yo'q biroq rad etmadi. Endi aka-ukalarni oldi bu narsalar menimcha nima deydi? Raqobat bizda unaqa narsa yo'q to'g'risi. Men o'zim bu narsani yomon raqobat ko'p intervyuda mana shu raqobat to'g'risida aniqsaman. Menga shu savol yoqmaydi o'zi. Chunki hammaning o'zining muxlisi bor, hammaning o'zining nima deydi? O'zining davrasi bor. Kim hech kimdir qo'shig'ini olib qo'ymaydi yo hech kimdir rizqini hammaning rizqini Xudo beradi, hamma o'zining aravasini o'zi tortadi. Hech kim bir-biriga pamih halol bermaydi bu. Men shunaqa o'ylayman, chunki raqobat kimdandir kim o'zib ketishga men hech qachon unaqa u maqsadda men ijod qilmayman. Chunki men bitta maqsad shu yaxshi qo'shiq chiqarib, xalqqa yaxshi kayfiyat bersam bo'ldi. Men birovdan o'zaman deb menga bu narsa yoqmaydi, to'g'risi. O'zim aktyorlik qilmayman degansiz avvalgi intervyularda. Lekin Ali Otajonov misol uchun ertaga bir kun qanaqadir bir klipida sizni ko'rsa aynan shu sizni aktyorlik qilishingizni xohlasa. Yo'q, men taklifan qilmayman, chunki biladi u aktyorlik qila olmasligimni. Rahmat kattakon. Oxirgi savolim, har bitta qo'shiqdan odam qanaqadir umid qiladi. Hozir mana tarmoqlarda ham ko'ryapmiz. Premyera, endi premyera desak, yo'q, bu qo'shig'imizni eshitib bo'lganmiz-ku uje, deyapti. Yaxshi tilaklar, yaxshi fikrlar bildirishyapti. O'zingizni umidingiz qay darajada? Klipdan umuman qo'shiq muvaffaqiyat. Endi har bitta qo'shig'imiz umid bilan chiqaramiz, umid bilan klip suratga olamiz. Har bitta qo'shig'imizdan bir xil nima deydi, har doim shu zo'r natija kutamiz. Endi bu Xudodan yaxshi niyat bilan ish boshladik. Endi muxlislarga yoqib, xalq olqishiga sazovor bo'lsa bu qo'shig'imizdan biz xursand bo'lamiz. Xudodan endi hammasi. Tushunarli. Bu yil yana boshqa kliplar suratga olish niyat bormi? Endi bundan keyin endi ko'ramiz shu noyabrda Yakkaxon konsert dasturimizga bir ikki oy qolganda bir yangi klip rejalashtirganmiz. Endi hozir unga ancha bor, endi 5-6 oy bor. 5-6 oydan keyin yana bitta qo'shiqqa o'ylab ko'ramiz. Rahmat kattakon. Rahmat. Salomat bo'linglar. Oxirgi filmingiz xabarimiz bor barchamizni, o'zimiz taqdimotida ham bo'lganmiz. 9-chi raqamli bemor bo'lgan va o'shanda bir gap aytgandingiz, bundan keyin hech qachon kinoda ham o'zi kinoda rol ijro qilmayman dedingiz. Lekin o'shanda bizlar aldagan ekansiz. Mana hozir Bahrom Nazarovning Hijron deb nomlangan klipida suratga tushyapsiz. Buni bu aldashingizning sababi inkor qilishlarining sababi katta gonorar bo'ldimi yoki umuman bir boshqa bir masalami? Ham baribir reyting raqobat degan joylari bor. Chunki Bahrom Nazarov xonanda, siz ham xonandasiz. Birov boshqa bir xonandani klipida suratga tushishga sizni nima majbur qildi? Bilasizmi, bu savol, hozir bergan savollaringiz mana shu oxirgi 2 yilda menga berilgan savollarning ichidagi eng qiziqarli va men uchun bir qanaqadir berilmagan savol, ochig'i. Va'da bergandim, kinoda o'ynamayman deb. Va'damda turibman. Lekin Bahrom Nazarov bilan ham aka-ukamiz, ham do'stmiz, ham sirdoshmiz. Bir-birimizni yaxshi tushunamiz. Bir-birimizni yaxshi yomon kunimizda do'st sifatida, aka-uka sifatida nima deydi, qalban deydi, ishonch deydi. Men ishonaman. Shu umrimiz oxirigacha
shunaqa ko'ka bo'lib, do'st bo'lib, bir-birimizni yutuqlarimizdan xursand bo'lib yuradigan insonlarmiz. Oramizda shunaqa his-tuyg'u bor. Bu his-tuyg'u ham endi hammada yo'q, chunki kasbdoshlar ba'zi orasida bo'ladi, konkurent deydi yoki bir qanaqadir keling. O'zim kelib, jerik deb qaytib ketdi. Xullas, demoqchiman, 3-4 yil oldin bir suhbat bo'lganda oramizda men aytgandim. Xudo xolasa degandim. Menga yoqadigan, ani ba'zi insonning o'zini hamma inson mug'lis sifatida eshitadigan qo'shiqlari bo'ladi, ijrochilari bo'ladi, xonandalari bo'ladi. Men ham o'sha Bahrom Nazarov Hijron degan qo'shig'ini yozilishida o'sha ani ideyasi kelgan paytda xabarim bor edi bu narsadan. Ishongandim bu qo'shiq chiroyli chiqishiga. Undan oldin yillar oldin aytgandim, yaxshi qo'shiq olsangiz, bir chiroyli ssenariy bo'lsa, Xudo xolasa men rol ijro qilib beraman deb va'da bergandim, lavz bergandim. Yolg'on gapirmadim, lavzimda turdim. Voy ketgan yolg'on degan so'zingiz menga taalluqli emas. Kino sohasida o'sha va'damda turibman. Ko'p ssenariylar kelyapti yoki takliflar bo'lyapti, lekin meni qoniqtiradigan ssenariy yo'q. Ssenariy bo'lsa ham o'sha men xohlagan kino bo'lib chiqmaydi baribir. O'shaning uchun Bahrom Nazarovga hozirgi klipini o'sha kratkiy metrajli film qilib olganmiz. Ya'ni menga juda ham yoqdi. O'zimiz maslahatlashdik, aktrisalarni, aktyorlarni. Shunday xulosaga keldikki, ichgan bo'lsa kerak, ham Sitora Alimjonova va Rixsul Abdullayev. Bu heroylarimiz o'sha kino olamida Aliyotajonov bilan Sitora Alimjonovani kashf qilgan ayriliq filmidagi obrazlarimizga yaqin. Shunaqa surprizlarimiz bor bu klipda, boshqa kliplarda bo'lmagan epizodlarimiz bor. Endi hammasini aytsam hozir nima deydi? Klipni shirasi ketib qoladi, mazasi ketib qoladi. Xudo xolasa o'ylayman, eng keragi bu klip, qandaydir bu klipdan mablag' topish yoki bir qanaqadir anu nima deydi? Yuksaklarga ko'taradigan bir orzu xayollarimiz yo'q. Oramizda qoladigan bir xalq ko'rganda bir mazah ko'radigan klip bo'ladi deb umid qilaman. Demak, gonorar ham bermagan gaplaringizdan kelib chiqdi. Yo'q, men gonorar uchun o'ynaganimda kino shu kungacha hozir ham bir 70 ta kinoda o'ynagan bo'lardim. Lekin o'zimga yoqmagan rolni hech qachon ijro qilmaganman. O'zi 8 ta, 7 ta kinoda o'ynaganman. O'sha oldinga yetganimda aktyorlikka da'vogarlik qilmayman. O'sha hobbida endi bir. Aynan kelib borasida yana kimlargadir bir va'da bergan joyingiz bormi? Bahrom Nazarovdan boshqa? Yo'q. Va bundan keyin ham va'da bermayman, chunki unaqa niyatim bo'lmagan. Undan oldin bizani prodyuser bo'lgan Sayyod Sardor Komilov bilan ishlagan paytimizda o'sha paytda nechinchi tur yillar o'sha Kanizani klipida chiqqanman. Nima deydi? Shundan keyin endi o'sha klip o'ynamaganman, klipda o'ynamaganman o'zi. Bilmadim endi. Menimcha bundan keyin klipda o'ynamasam kerak. Tushunarli. O'ynamayman masu, o'ynamasam kerak. Balkim bir men kutmagan obrazda bo'lishim mumkin. Balkim meni qiynaydigan qanaqadir qiralarni ochadigan bir qanaqadir rolda bo'lishim mumkin. Nima deydi anu? Arziydigan narsa bo'lsa, arziydigan mahsulot bo'ladigan bo'lsa, balki o'ynashim mumkin. Tushunarli. Xonanda Bahrom Nazarov yana qaysi qo'shiqlariga o'zingiz muxlis bo'lib tinglar? O'chira ovozingni. Buni mana buni keldi. Jerdi ham keldi, sog'ingandi. Hech qo'ymaydi oxiri. Bugun Mashid suhbatini oldim. Telek bori to'lib achib ketdi bor. Qutqardi. Ha, uyidingizmi? Ha. Xullas mana buni o'zlari keldilar mana. Endi ochiq suhbat bo'yapti, bir-birimizdan hazillashamiz, bir-birimizga laqamlarimiz bor.
kechqurun 3 da ham, 2 da ham bir-birimizni sog'inib qolsak telefonlashib, nima qilsam, uxlamayapsanmi, bab uxlamayotgan bo'lamiz. Demoqchiman, o'sha va'dam ustidan chiqyapman. Lavz-lavz. Qildirish qiyin bo'ldi. Klip eng kerakli o'sha bir bitta shaxs ko'rganda qanaqadir o'ziga hayoti davomida yaxshilik keltiradigan bir qanaqadir his tuyg'u qolishini tilakdoshman. Buni sog' bo'linglar. Rahmat katta. Sog' bo'ling. daryo.uz biz bilan birga. Aktrisa Sitora Alimjonovaning fikriga qaraganda yaxshi klipmeyker, yaxshi rejissyor Sunnat Namozov daryo.uz sayti uchun intervyu berish vaqti emaslar bo'lyapti. Jarayon haqida to'xtalib o'tsangiz, qanaqa bo'lyapti? Ishlash qanaqa? Sovuq ekan haqiqatdan havo bugun, juda ham sovuq. Bu sovuqda qiyinchilik bo'lmayaptimi? O'zi shunaqa havo kutiluvdimi? Bilamiz, syomkada suratga olish maydonida havo, hamma kayfiyat, hamma narsa ta'sir qiladi rejissyorga avvalo. Bu kayfiyat, bu sovuq kayfiyatga qay darajada ta'sir qilyapti? Syomka jarayonlarimiz juda ham ko'ngildagidek kechqordi, avvalambor. Biz rejalashtirganimizdan ziyoda bo'lgan, sovuqligiga qaramasdan lekin o'sha atmosferani beradigan obuxo bo'ldi. Avval o'ziga shukr, shukrlarda. Mana operatorimiz Hoji Akbar Hojiyev bilan birgalikda endi qanchalik qiyin bo'lmasin, avvalo oson ish o'zi yo'q. Qanchalik qiynalib olsak, ertaga mehnatni oxirisi shunaqa shirin bo'ladi degan shior asosida ishlayapmiz. Qo'ldan kelgancha endi xudo xohlasa Sitora Alimjonova, Ali Otajonov, Rixsitillay aka hamma qo'ldan kelgancha harakat qildi. O'sha qisqa metrajli kino sifatida olinayotgan klipimiz xudo xohlasa kutgan natijamiz beradi degan umiddamiz. Buning uchun hammamiz harakat qilyapmiz va hammaga rahmat. Bu jamoa bilan birinchi marta ishlayapsiz. Aniqrog'i bu aktrisa, aktyor aktrisalar bilan. Qay darajada mana misol uchun ular aytganingizni o'zingiz xohlayotganingizni chiqarib bera olyaptimi yoki siz ularga o'zingiz xohlayotganingizni tushuntirib bera olyapsizmi? Umumiy xulosasi qanaqa bo'lyapti? Men to'g'risini aytganimda bu jamoa bilan, aktyorlik jamoa bilan to'g'risi birinchi marta ishlashim. Lekin to'g'risi ozgina cho'chigandim. Lekin juda ham zo'r. Sitora Alimjonova, Ali Otajonov, Rixsitillay aka o'sha aytganimni undan ziyoda qilib, o'sha o'zlarining professional ishidan kelib chiqib, bizga qo'shimcha berib, baribir biz ularning shogirdlari sifatidamiz. Bizga bilmaganlarimizni ozgina maslahatlashib, juda ham zo'r. Men o'ylaymanki, bir-birimizni juda yaxshi tushunib ishlayapmiz, shuning uchun mana tun yarmiga kelib qoldik. Hammasi yaxshi. Hozircha hammasi yaxshi, xudo. Endi operatorga yuzlanaman. Avvalambor assalomu alaykum. Bilamiz, doimiy shu Sunnat Namozov bilan bitta ijodiy jamoa bo'lib ishlaysiz. Sunnat Namozov o'zi rejissyor sifatida qay darajada? Hozir hamma kasb egalari haqida savol berayapmiz-da. Aynan shu klipda, klip jarayonida ishtirok qilayotgan qanaqa rejissyor? Sizning misol uchun eng yaxshi rejissyor bu o'zi nima xohlayotganini tushuntirib bera olgan rejissyor. Qay darajada tushuntirib bera olyapti? Bizda menimcha bir xil o'ynaymiz. Bir xil. Chunki o'ylashimiz ham bir xil. Kadrga qarash. Endi o'rtada bir maslahat bo'ladi. Shu bizning kliplarimizda, umuman o'zbek kliplarida operator, o'zi umuman klipda operator eng nima deydi? Foyda bor-da, hamma narsadan foyda bor. Agar u bo'lmasa, uni bir nigohi bo'lmasa, hamma narsa bekor. Ming kuchli rejissyor bo'ladimi yoki ming kuchli aktyor aktrisa jamoa bo'ladimi? Bekor. Sizda ham shunaqa katta mas'uliyat bor. Qay darajada o'zingiz shuni har bitta klip olishdan avval bilasiz, o'zingiz shuni bilib ishlaysiz? Shu mas'uliyat bo'ladi. Endi birinchi bo'lib odam o'ziga ishonch. Bu boshqa ish emas. Yaxshi komanda, yaxshi kayfiyat va o'sha yerda bitta bo'lib ishlamoqgandek ishonch. Qilamiz, qilganmiz, qila olamiz. Mana shu kunga qadar juda ko'plab kliplar suratga olgansiz. Qanaqadir bir bo'lishi kerak bo'lmagan, lekin bo'lib qolgan vaziyatlar bo'lgan, ya'niki suratga olgansiz, lekin ko'ngildagidek kadr chiqmayapti. Montaj jarayonida bu bilindi. Deylik, bunaqa voqealar juda ko'p bo'lgan kinolarda, eshitib boshqa qilganmiz. Sizda shunaqa bo'lganmi?
Ben de bir madde bo'ldi aka. Kim kelib bilan? Men hayotim anaqasida yaqin etdim. Xato qildimda orqadan kontroversiya tushganda dinamikni olaman. Sizni qoningiz qaynab ketadi, shunaqa narsa bo'ldi. Bu yo kishim aytdilar. Slaydlarga qo'yib ol mashini dedilar. Ha, qo'llab tashiman. Klip bitgandan keyin ko'rganimda uje to'g'ri bo'ldi. O xato kechirildimi klip egalari tomonidan? Ha, endi. Endi aqlan. Yo, kechirilgan u. Hal qilim bo'lgan. Ikkinchi savolim o'tdi, Xudoga shukr. Shunarli. Bahrom Nazarov u xatodan ko'z yumgan. Ha, u operatorski xato. Ko'pchilik payqab bu narsa qilmaydi endi. Operatorlar orasida o'zi bo'lmasa-ga, qidirib takoy topib. Faoliyat kinolari bilan davom etadimi yoki etmoqdami yoki etish rejalashtirilganmi yoki davom etmaydimi? Etyapti. Etyapti. U endi xudo xohlasa boshlanadi, kulli sal isigandan keyin qo'l uriladi. Rejalashtirilgan. Rejamiz kelgan. Demak, shunasi namozi hozir faoliyatini kengaytirib, kino olishi ham mumkin. Xudo xohlasa. Rejamizda o'sha 2018-yildagi rejamizga kiritilgan kino. Kino sizdan Alisher Navoiy nomli kinosaroyda yetarli darajada saviyasi pastlikka, jarlikka qarab ketgan filmlar bor edi. Uni ko'tarishmi niyat yoki jarlikni Samarqand darvozaga yaxshi kino qilib berish, premier hol, shu dunyoga, okey? Tushunarli. Bizning maqsadimiz endi hamma kinolarni, hozir kinolarni analiz qilib, albatta ulardagi kamchiliklarga o'zimiz yo'l qo'ymasdan astoydil harakat qilish. O'zi aslida kino olish juda ham qiyin, murakkab. Men bu klip pozda qancha qiyinchiliklar bo'ladi, lekin qo'rqsangiz ertangizni ko'ra olmaysiz. Kino olgan rejissyorlar klip suratga olisha olmaydi, bu fakt, bu bor. Klip suratga olganlar kino suratga olisha olmaydi. Shunaqa jarayonlar ko'p bo'lgan, ko'p kuzatganmiz. Qaysidir zo'r kino oladigan rejissyor, lekin klip suratga ola olmaydi. Olgan suratga olgan kliplari ko'ngildagidek emas. Shunga qanaqa baho berasiz? To'g'ri, endi har bitta narsaga avvalambor to'g'ri fikr bilan, to'g'ri nazariya bilan qarash kerak. Biz bir zamonlar klip ham ola olmaganmizda. Ya'ni hozir ham zo'r klip olyapmiz deb maqtanish emas, boshqa imkon darajasida harakat qilyapmiz. Oldindan hech kim nima bo'lishini bilmaydi. Agar oldindan misol uchun bitta xonanda oldindan ashulasi hit bo'lishini bilsa, hech kim hit emas, orqada qolib ketadigan ashula qilmaydi. Hamma bittada hit ashula qiladi. Bizani maqsadimiz o'sha hozirgi yurtboshimiz yoshlarga, ayniqsa mana o'zbek kinomizga e'tibor berayotgan bir paytda biz keng qamrovli do'stlik, vatan, sevgi, muhabbat, oila, o'sha hammasini birga jamlab, vatan tuyg'usi asosida xudo xolasi bitta kino ustida ishlayapmiz. Hozircha kinomizning nomi ham hamma narsasi sir bo'la qolsa, endi xudo xolasi vaqti kelganda o'zingiz orqali muxlislarga aytamiz. Klip rejissyori biror bitta qo'shiqqa klip suratga olishidan avval o'sha qo'shiqni yodlaydimi, yod oladimi? Nafaqat qo'shiqni yod oladi. Har bitta o'sha ritm sistemasidagi har bitta pirohod, musiqa, chunki kadr bilan tagidagi musiqa birga yurmasa u tushunarsizroq bo'lib qoladi. O'zining qonun qoidalari tushunarli. Bizga shu Hijron qo'shig'idan bir bo'limni aytib bera olasizmi? Aytib bera olamiz. Hijron yurak bag'rim chaqqan kuni, chaqqan kuni. Qo'li qo'llarimdan chiqqan kuni, chiqqan kuni. Olis ketdi hech yetmadim, qo'lim cho'zdim, tutmadim. Qo'llarimda qo'llarini izi qoldi. Zayn xopizmasiz, qo'ldan kelgancha. Rahmat kattakon, omad yor bo'lsin. Shu ijodiy jamoaga, mana shu yurakdagi shaxtga ko'z tegmasin. Rahmat. Omad. Rahmat. Rahmat.